Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Darhaqiqat, bugungi kunda butun dunyoning tashvishga solayotgan pandemiya, koronavirus infeksiyasi hammani tashvishga solmoqda. Darhaqiqat, bugungi kunda mana karantin kunini 1-avgustgacha belgilangan edi. Kecha kunisi yana 15-avgustgacha suzildi. Buning sababi asosan biz sog'lom turmush tarzining qoidalariga amal qilmayotganligimizdan dalolat beradi. Men shuni sizlarga tavsiya qilib aytardimki, sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlasak, bunga alohida e'tibor bersak, bu kasallik hech qachon bizga yaqinlasha olmaydi. Sog'lom turmush tarzini qo'llab-quvvatlash uchun, bunga amal qilish uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Eng birinchi navbatda jismoniy omil sog'lom bo'lish uchun kun tartibiga amal qilmog'imiz lozim. Ikkinchi navbatda sog'lom ovqatlanishimiz yo'lga qo'yib qo'yishimiz lozim. O'z vaqtida ovqatlanib, o'z vaqtida biz ratsional ovqatlansak, menimcha bu ham bizni organizmimiz uchun immun tizimini kuchaytiradi va kasallikni oldinlashga yordam bo'ladi. Bunda yoz fasli, hamma sabzavot, mevalar bor. Shulardan iste'mol qilib tursak, biz ikkinchi omilni ham uddalay olamiz va bu kasallikka qarshi kurashgan bo'lamiz. Uchinchi omil, ma'naviy omil. Ma'naviy omil deganda biz nimani tushunamiz? Inson o'zini aqli idroki bilan, o'zining bilimi bilan atrofdagilardan o'zini olib qocha bilishi, tibbiy madaniyatga alohida e'tibor berishi bu ham kasallikni oldini olishga eng o'zining hissasini qo'shgan bo'ladi. Shuning uchun aqlini ishlatsak, bir oraliqni saqlasak, masofani saqlasak, biz bu kasallikdan xalos bo'lgan bo'lamiz. Mana 4-chi omil. Bu asosan 4-chi omilda nima? Jismoniy sport bilan shug'ullanishlik. Har kuni ertalab kun tartibiga amal qilgan holatda sport bilan shug'ullansak, badan tarbiya qilsak, nafas olishni, gimnastikalarni bajarsak, bizda bu kasallikka yaqinlanish bo'lmaydi. 4-chi omil, 5-chi omil eng asosan ruhiy omil. Eng inson tushkunlikka tushmaslik kerak. Ruhiy kayfiyatini yo'qotmaslik kerak. Kayfiyat yaxshi bo'lsa, ruhiyat tetik bo'lsa, hech qachon bu kasallikka yaqinlashmaydi. Shuning uchun men sizlardan O'zbekiston tuman tibbiyot birlashmasi salomatlik bo'limi xodimlari, barcha tibbiyot xodimlarini nomidan shuni so'radimki, kelinglar, barchamiz birgalikda bu kasallikka qarshi kurashaylik, bu aytilgan narsalarni bajaraylik, shundagina biz tezda, tez oralarda bu ofatlardan qutulgan bo'lamiz. Doim sog'lik, salomatlik hamrohingiz bo'lsin.